Endi suyunchi puli berilmaydimi? Vazirlar mahkamasining O'zbekiston Respublikasi hukumatining ayrim qarorlariga ba'zi ijtimoiy nafaqalarni to'lash tartibini takomillashtirishga qaratilgan o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi qarori qabul qilindi. Unga ko'ra, bola tug'ilganida bir martalik nafaqa pulini berish tartibi o'zgartirildi. Yangi tartibga ko'ra, suyunchi puli faqat birinchi farzandlar uchun barcha ayollarga, ikkinchi farzand uchun esa faqatgina ijtimoiy himoyaga muhtoj bo'lgan ayollarga beriladi. Nafaqa olish uchun Davlat xizmatlari markazi yoki my.gov.uz portali orqali ariza berish mumkin. Ma'lumot uchun, bola tug'ilganda beriladigan bir martalik nafaqa miqdori mehnatga haq to'lashning eng kam miqdori 70.3%, ya'ni hozirda 738.150 so'mga teng.